Assalomu alaykum. Kommentariyada bir kishi yozyapti: "Aka, qanday ish bu?" Albatta, jismoniy og'ir ish emas. Faqat qo'lingizda telefon va internet, ya'ni ma'lumot, axborot berib daromadga chiquvchi biznes. Bizning biznesimiz ana shunaqa. Ishingiz faqatgina ma'lumot berish va shu orqali daromadga chiqasiz. Bu juda ham oson ish. Bu qanday ishligini to'liq bilish uchun siz mening kichkinagina rasmchamni bosing, mening asosiy profilimga o'tasiz. U yerda telefon raqamim, Telegram личка m bor. Men bilan bog'laning yoki kommentariyada plyus belgisini yozing, men o'zim yozaman sizga. Ma'lumot beraman. Asosiy ma'lumotlar Telegramda bo'ladi. Marhamat, sizni kutaman.